Hazır ha, baş yoku var şimdi. Bitti o çemen değil. Magnet'ten de çık. Yomon boşunu üşürken magnet. Endi bu mikrofonni xohlagan telefoningizda, xohlagan stabilizatorlaringiz bilan ishlatishingiz mumkin. Saramonic mikrofonlari mijozlarni hayratda qoldirishdan to'xtamayapti. Bu ko'rib turganingiz Saramonicni hamma bilib olgan o'sha dumaloq ekranli mikrofon. Bu mikrofonning receiveri, ya'ni qabul qiluvchisi Type-C interfeys bilan jihozlangan. Lekin eng qizig'i, hozir bizning do'konga sotuvga kelgan U2 modelda Lightning receiver ham bor. Bitta mikrofonning o'zida ham Type-C, ham Lightning. Bunaqa narx uchun juda ham ideal variant. Endi bu mikrofonni komplektidagi receiverlarni telefonga ulab, stabilizator bilan ishlatsangiz ham bo'ladi. Saramonic BlinkMe U2 modelining komplektida ikkita mikrofon, Lightning va Type-C receiverlari, mikrofonni zaryadlaydigan keysi, boshqa kerakli aksessuarlari va umumiy komplektatsiyani olib yurishga shunaqa bejirim chexoli bor. Saramonic foydalanuvchilarining talab va takliflarini hisobga olganmi bilmadim, har qalay shunaqa juda ham zo'r universal komplektatsiya chiqaribdi. Saramonic brendidan bundan keyin ham yangidan yangi modellarni kutib qolamiz. Saramonic mikrofonlarni shu va boshqa modellarni 2 yillik rasmiy kafolat bilan Fotodrey do'konidan xarid qilishingiz mumkin.